Prezidentimizning amaliy faoliyatida, uning tashabbus va harakatlarida shu haqiqat yaqqol namoyon bo'lmoqda. Bu holat Bekobod shahrida aholi vakillari bilan bo'lgan uchrashuvda yana bir bor o'z ifodasini topdi. Odamlar o'zlari ishonch bildirgan mamlakat rahbari bilan samimiy muloqot qilishga, o'z fikr mulohazalari, taklif va talablarini emin-erkin bayon etayotgani inson, uning huquq va manfaatlarini amalda ta'minlash hayotimiz qoidasiga aylanib borayotganidan dalolat beradi.